Pog'onamizni birinchi o'rinni 25 ochka bilan, sakkizta yutuq, bitta durang bilan Sobir egalladi. Mana qulupnay deb turibdi, manaki. Заводской, чисто. Manaki. Yeb ko'rsat. Priz, priz mana, priz. Manaki. Bemalol yeb ko'rsatib turibdi hozir. Ikkinchi o'rinni 23 ochka bilan Saloh egalladi, manaki. Uchinchi o'rinni 21 ochka bilan Xushmurodov. Qani Xushmurodov? Manaki. 21 ochka. To'rtinchi o'rin 16 ochka bilan Sayfulla egalladi. Mana. To'rtinchi, beshinchi o'rin kim edi beshinchi? Ana ikki kim edi? Ikki. Robbim qo'lib egallabdi 15 ochka bilan, 15 ochka. Bu ham yomon emas shekilli. 7 ochka bilan va ikkita 7, 4 bilan 6 kim edi? Mana bu yaponcha oti nima edi? Suhrob bilan 6 kimda? 4chi. Mana bu ekan oti, namoz. Ikkita ekanda 6-o'rin. 7-o'rin 6 ochka bilan 8 kim ekan? Mana bu, mana bu yaxshi. 9-o'rin. Ana 2 ochka olibdi, ikkita durangchasi bor bilan. Bo'ladi, yaxshi, zo'r, zo'r. Mana nima?